2013 mü? Kirasket toza. Hakalar 2013. 2014. 5'te bu ha? Ya MX mi? Tamam. Bugün 10. yanvar. Koko maşına bozorudan. Ne çiyle bunu hocaki? 2009. 2009. Yılı işler çıkarılgen. Kirasket. 8'e yılı bunu. 2008. Hop kirasketleri? Yılı 11'e gene. 256 bin yürüyen. Kirasketleri bu ana? 2015. Toza kirasket. 160 bin yürüyen. O 5 bin. 2009 yılı akıla bana Matisimiz var ya ki bir amız akıyan bunu ya. 4200 dolar narka etli yaptı. Tuttu yumuşak balon. 2010 akıla bana sarık renkde. 3800 dolar narka etli yaptı. Bunu motor hadi oylar yaksı mı? Yürüs. Akılar 17'den bir demen diye abonuçlarımız ge. Hop. 2008 yılı işler çıkartıyor. Assalomu alaykum. Mana bu minoxlardan 10, 15, undan tashqari Germanskiy Minomax kompaniyasining 15% undan tashqari 16% minoxlarimiz bor. Zakaz berish uchun nomerlar hoziroq buyurtma beramiz. Yetkazib berish bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan shu yerga kirasizlar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli vatandoshlarimiz. Qo'qon mashina bozoridan bu qismga chiroyli qilib, Matislardan bostik, variantga chiqadiganlari bor. 1 yil, 2 yilga, 1000, 1.5, 2000 puli borgacha. Xo'p, shu Qo'qonda atrofiga chiqadi. Faqat aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin akalar. Bank orqali chiqadiganlari ham bor. Dehqonlardan ham oldi akalar. Like bo'lsamiz Qo'qon mashina bozoridan. Sog' bo'linglar, 10 yanvar. 8'e yılı bunu? 2008'e. Hop kiraskeleri? Kite işi de var. Kande polini saçılgen mi? Yok, çizgıda pası. Çizgıda pası saçılgen utamandı işi de. Yumuşak balon. Metanı bora? Metanı bora. 19. Hop metanı 19. Çihul. Polik. Hop salon rul kalatımız. 269 bin tablo. Metan bor. Motor yaxshi, rasvoti yo'q. Ha? Olda orqa butun. Olda orqa butun. Chaltigi yo'q mashinada. Chaltigi yo'q. Kirvogan 19 gaz, ha? Zapaskalari bor, chaklari mana ko'rishingiz mumkin. Ichki salon. Xo'p. Joyida. Narx qancha buni? Turi yarım keliştiramız. Var yani bank barterçi. Yok ona hala yok. Nakt ki. Nakt ya. Aa kança ki bir mi yapsın bunu nakt ki? Bugün gibi bozor mu ötken bozor mu? Koşuk sana bir çıksın. 39 yarım kılıçtı bir mi abi? 39 yarım ki birilme gene. Ha. Hop telefon numarası ki? 90. 90'lik. 550. 550. 68. 68. 98 rakamları ki alakaya çıkıp oğlanışıyla mümkün. Bozor izi versin. 2014, 5'te bu ha? Ya MX mi? Hop. Metalları bor, motor holatimiz. Kiraskalari qanaqa? Toza. Kiraska toza. Balonlarimiz holati. Charimxo yumshoq ha? Balonlar xo'p bo'lgan. Gidralik ham prostoy bu. Prostoy 196 000 tablo, magnitofon, polik. Chexol taqvolasizlar, tonirovka qilingan. GCV rangda. Mashinamiz holati pioner kolonkalari 65 ta limit ham bor. Xo'p, qozonlari, chaklari, orqada mana ko'rinishlari germetikasida turibdi. Narx qancha buni hoj aka? 5200. 5200 kelishtiramiz. Variant bank barterchi. Kelishamizmi? Variant bank kiraveramiz. Bank orqali kelishamiz. A, qanchaga bermayapti shu bozor naqdga? Qo'shilsa aloqaga chiqsin. Ütü beriladi. Törde on verdi kılıçsın mı? Yok. Tepar ağıda? Kayırdı moşinası? Farğona Şakar. Farğona Şakar. Nomeriz? 91'lik. 91'lik? 040. 3869. 3869 rakamları gel o kıyı çıkışıyla mümkün. Bozarız versin hocak. 2013 mü? Kiraske, kiraske toza. Hakeler 2013 yılı işler çıkardığı kiraskeleri toza. Matısımız. Bir tane bağ mı? Bir tane bor. Prostoy mu aşırı? Prostoy.
Kiraskalar toza. Qancha yurgan endi bu? 160 ming kilometr yurgan. Ichki mana salom qismlarimiz. Dilon bo'lgan rulo holatimiz. 160 ming tablo, magnitofon. Qarashda. Mashinamiz. Narx qanaqa buni? 5.5. 5.5 kelishtiramiz. Variantchi bank parter. Naqdga? Bugun bermaganinglar bo'lmadi naqdga? 4800 ga beraman. 4800 ko'rdi shu bozorda. Nomeringiz aka? 94'lik 970 0012 rakamlarına alakaya çıkalımız. Bozoriz versin. Yine 11'e gene 256 bin yürüyen kiraskeleri bağlı. Hop, Matisimiz 2011'inci yılda işler çıkardıken. Ocak'a aldığını yazıp koyayım. Kamsamer Metan bor, pulti bor. Xo'p. Kiraskalar qayerda bunda? Orqasida? Chiqol polilar qilib bo'lgan, mejikari bor. Kaltaga yo'q-a? Xo'p. Narxi 4.5 mi? 4.8. Kelishtiramiz a? A variantchi bank barter. Faqat naqdmi? A bermaganingiz bo'lmadimi shu bozor naqdga? Bermaganingiz bo'lmadimi shu bozor naqdga? Bo'lmadi a? Nomer? 93lik 042 34 20 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Shu yerda mashinasi a? Dokument shu yerda bitadimi? Ha, bunu sizce? Bu ya. Önünü çeken ayı ile 251 bin kilometre yürüyen. 4800 narxi aytilyapti yaptı. Metanı var ha? Metanı var. Metanları var. Motor, hadavoylar yaksa? Salon bana. Lidolun kuruyen. 251 bin tablo, monitor, metan var. Xo'p, akalar mana, metani bor ekan, akkumulyator holatimiz. Kiraskalari qanaqa buni? Orqadami? Butunmi, kaltagi yo'q-a? Strasning kaltagi yo'q. Xo'p, 251 ming yurgan, 2013 4800 kami bor. 93lik 042 34 20. Kelishamiz, ha? Bir 1000 yetmasa kelishib yoramizmi? Qancha muddat? 1 oy, 2 oy. Uzağa 2 oyga. Xo'p, telefon nomerlarni aytdik, o'sha nomerlarga aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin. Bozoringiz bersin. 2015 toza kiraska 160 ming yurgan. Xo'p, 5800 dollar narx aytilyapti. Variantga beramiz 2000 puli borga. Qo'qon atrofiga variantga beramiz ekan 2000 puli borga. Qancha muddat? 1 yilga? 1 yilgacha? 1 yil 2 yilgacha kelishamiz. Propani bor ekan. Kiraska toza deyishyapti. Balonlarimiz mana holati. Xo'p, salon keladigan bo'lsak, eshik holatimiz polik, linoleum, rul holatimiz 161 ming tablo, magnitofon. Xo'p. Propan 35 talik. Tali propan ekan. Orqada mana ko'rinishlari mashinamizning holati. Xo'p, telefon raqamlar. Nomerni shuni qo'yamizmi? 5800 kami bor.
91'lik 144 55 99 2000 puli borga 1 yil 2 yilgacha kelishilgan holatda Qo'qonda atrofiga variantga beramiz ekan. Bu sariq kimdan? Sizlardan. Nechchi yil? 2008-yil. Aha. Xo'p. Mana akalar sariq rangda bestimiz. Eshik holatimiz polichi qo'llari qilib bo'lgan. Toza deyishyapti mashina. Tozaga sachirgan ekan 532 000 tablo, polik, molik, gazlari bor. Qora bo'lgan ekan, qora best. Metani 75 talik. Pollari shunki ekan. Narx qancha buni ota ekan? 38 kami bor. 1000 puli bor chiqsinmi? Xo'p, 1 yil 2 yilgacha 1000 puli bor chiqarasizlar. Qo'qon atrofiga deyishyapti. 38 kami bor ekan, kelishtirib berishadi. Telefon nomerchi bunga? Bularni 91lik 100 144 55 99 raqamlariga aloqaga chiqarasizlar. 2009-yil akalar mana Matisimiz. Variantga beramiz ekan buni ham. 4200 dollar narxi aytilyapti. 4 ta yumshoq balon. Xo'p. Kirasiga qanaqa bunda? 7 dollar. Yerberlarida 2 ta shunday qoldi. Polichi xol. 7 dollar. Xo'p, rul holatimiz 391 000 tablo. Metallari bor. Orqada mana ko'rinishlari. Metan 65 talikdir, ha? Ha. Qancha puli bor chiqadi bunga? 1000. 1.5? 1 yil 2 yilga kelishamiz, ha? Xo'p, 1 yil 2 yilgacha kelishamiz ekan. 4200 narxi aytilyapti. 90lik 509 55 55 raqamlariga aloqaga chiqamiz. 2010 akalar mana sariq rangda 3800 dollar narxi aytilyapti. Buni motor hadovlari yaxshimi? Yurishtirishlari zo'r, ha? Bu uchadimi sariq? Yo'q. Motorlari gazi bor, ichlari radnoy, Mustang YouTube'dan. 3800 narxi aytilyapti. Qancha puli bor chiqadi bunga? 1000. 1 yil 2 yilga kelishamiz. 1000 puli bor chiqarasizlar faqat Qo'qonda atrofiga. Xo'p. Prostoya mashina. Orqadan ko'rinishlari. Taksi romanli yakalarimizga sariq rangda. Xo'p, 90lik 509 55 55 raqamlariga aloqaga chiqib olinamiz. Akalar, 17dan minaman degan obunachilarimizga, xo'p. Kiraskalari qanaqa buni? Oldi orqa yaxshimi aka? Nech foiz deymiz kiraska? 100% sariqdan qaytgan. Ha, sariqdan qaytgan. Ancha narxi arzonroq ekan-da. Yili yangi aka. Yili yangi. Endi 5 ekan. Xo'p, chexol pollik 360 000 tablo. Metan bor. Oldi orqalari yaxshi, butun. To'r yarim kami bor, variantga kelishamiz. Qancha puli borga? 1.5 000, 1000, 2000 gacha puli borga. Shu Qo'qonda atrofiga berib yuboramiz. Telefon nomer 90lik 509 55 55 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Sariq rangda mana akalar. 2006-yil. Mashina butun deyishyapti, sariq rangda. Balonlarimiz yumshoq, yaxshi holatda. Motor hadovlari yaxshimi? 4 ta yangi balon, 176 000 tablo, polik chexol barlarigacha qo'yilgan luks mashina. Mashina butun deyishyapti. Orqadan ko'rinishlari. Narx qancha buni?
keldi. 3000 necha uchun beramiz? 3000 kami bor, kelishtiramiz a. Variantga ham kelishamizmi buni hoja aka? Kelishamiz. 1000 puli bor chiqsin. Qo'qonda atrofi. Xo'p, telefon nomeri bunga? 90-lik 509 55 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanamiz. 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p. Matisimiz. Variant ham kelishamiz aka, 3.5 ming kami bor. Xo'p, 1000 puli borga 1 yil, 2 yilgacha kelishilgan holatda Qo'qonda atrofiga qilib beramiz deyapti. Yurish turishlar yaxshimi buni? Motor hadovaylar zo'r a? Chexol bar rul holatimiz 815 ming yurgan, lilolim qilib bo'lgan. Metani bora buni? Ha. Metani bor. Xo'p, 91lik 201 54 54 raqamlariga bog'lanasizlar. Akalar, Qo'qon mashina bozoridan Matislar qatoridamiz. Chiroyli qilib sizlarga Matislardan taqdim etamiz. Bugun 10 yanvar Qo'qon mashina bozoridan. Necha yil buni hoja aka? 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskalari qanaqa? Ikkita petno bor. Metani bormi? Bor, 22 metan. 22 metan qo'yilgan. Xo'p, charm qo'y yumshoq balon. Lux kansaner, pult, magnetofon, Lux kansaner. Xo'p, chexol bar. Xo'p, poliklarimiz. Rul holatlari 249 ming tablo, magnetofon, gazi bor. Xo'p. Kansanerlari ham bor ekan. Ishlab turibdi kansanerlar, qurilgan. Ye gapi. Kalonkalari metani 22 metani. Xo'p, 22 qo'yilgan metan. Qancha buning narxi? Buni 5000 kami bor. 5000 kelishtiramiz. Petnochasi bor. Petnosi bor-a? 2 dona. A variantchi bank barter. Narasi yo'q, naqroq qadodan. Xo'p. Telefon nomeringiz? 90-lik 588. Aha. 83-00. Raqamlariga aloqaga chiqsin. Endi qanchaga bermayapsiz buni? Buni hozir 43-44 ga berganmi? 43-44 ga berilmayapti hozirda. Xo'p.